Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Voy, kennoyi, nima qilyapsiz? Qoching, qoching. Yo'q. Boring, bemalol siz akam oldiga o'tiring. Ayyo, rahmat. Yo'q, boring. Xo'p. Aka. Endi kennoyimga biror ish buyurmaysiz. Nima ishingiz bo'lsa, to'g'ri mana oldimga kelaverasiz. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim bu? Men Qodirman. Tanidingizmi? Tanidim. Xo'sh, xizmat. Siz bilan bir masala bo'yicha gaplashib olishim kerak edi. Ertaga oldingizga o'tsam bo'ladimi? Nima masala bo'yicha? Iroda masalasi bo'yicha gaplashmoqchi edim. Bu masalada gaplashadigan kattalar bor. Men bilan nimani gaplashmoqchisiz? Kattalar gaplashib bo'lishgan. Menimcha hamma gap sizda qolgan. Mayli. Kelmoqchi bo'lsangiz, keling, ertaga ishxonada bo'laman. Bo'pti. Unda ertagacha. Xo'p. Ertagacha. Qaynakajon. Jasur. Kelyapti. Yo'q qo'yadi. Mana kelyapti. Yo'q qo'yamiz. Bu yoqqa kel. Opa, kelyapti. Voy, uyg'ondingmi, Durdona? Assalomu alaykum. Esim chiqib ketdi. Voy, nega? Xonangga borib qarasam, uxlayotgan ekansan. Keyin Jasurbek uyg'ongan ekan. Shunga o'ynatib o'tiruvdik. Ha, unda yaxshi. Men yuz qo'limni yuvib chiqaman, keyin nonushta tayyorlayman. Xo'p. Shirin bola. Mana. Ke, ana jonim. Kelyapti ana. Ke. Qani bo'lsin. Alo. Men keldim. Ha, keldingizmi? Ha. Ikkinchi qavatga, xonamga chiqing. Oxirgi eshik. Xo'p. Kiring. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Va alaykum assalom. Keling. Yaxshimisiz? Yaxshimiz. Qani o'tiring.
Xo'sh, nima gapingiz bor edi? Iroda masalasida degan edingiz. Bilasizmi, men ko'p vaqtingiz olmayman. Ana kuni dadangiz oldiga borgandim. Men xullas kattalar xabardor demoqchiman. O'zingizni ham xabaringiz bo'lsa kerak. Irodaga uylanmoqchi edim. Agar siz rozi bo'lsangiz. Bilasiz, biz qishloqda yashaymiz. U yerning sharoitini o'zingiz yaxshi bilasiz. Balki singlingizga ishonmayotgandirsiz. Yo'q, men sizga ishonmayman. Menga? Ha. Nima uchun? Men singlingizni yaxshi ko'raman. Uni baxtli qilish uchun nima bo'lsa hammasiga tayyorman. Nimaga lekin dabdurustdan? Nima dabdurustdan? Irodani yoqtirib qolishingiz? Odam dabdurustdan kimdir sevib qolmaydi-yu. To'g'rimi? Menimcha, siz menga rostanim ishonmayapsiz shekilli. To'g'ri qilasiz. Sizni o'rningizda boshqa odam bo'lganda ham xuddi shunday qilardi. Chunki siz akasisiz. Singlingizni hammaga ishonib ketavermaysiz-ku, to'g'rimi? Mayli, avval yaxshilab o'ylab ko'ring. Men qancha sinov bo'lsa ham hammasiga tayyorman. Kutaman. Bo'pti, yaxshi qoling. To'xtang. O'tiring. Dadam sizni bir so'zli mart yigit deb aytdi. Menga singlimni baxtli qilaman deb so'z bera olasizmi? Va'da beraman. Irodani baxtli qilaman. Qarang. Agar bu niyatingiz ortida bir nima bo'lsa, keyin menda yaxshilik kutmang. Tushundingizmi? Alo. Qodir aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Iroda, akang rozi bo'ldi. Yaqinda to'yimiz bo'ladi. Rostami? Ha, rost. Hozir akangni oldidan chiqdim. Unga tushuntirdim. Seni sevishimni aytdim. Lekin hali menga aytmagandingiz-ku? Yo'q, aytmaganmidim? Nahotki, bo'lishi mumkin emas. Buni bir daqiqa ham kechiktirib bo'lmaydi. Hoziroq aytaman. Iroda, men seni sevaman. Alo. Alo. Eshitayapsanmi? Iroda. Nima balo, hushingdan ketdingmi? Eshitayapman. Eshitayapman. Shunchaki hayajonlanib. Nimadir bo'ldimi debman. Mayli, ertaga uydagilarni jo'nataman. Yo'q, bugunoq jo'nataman. Yana akang fikridan aynib qolmasin. Yo'q, ertaga kelaversin. Bo'pti, men ertaga jo'nataman uydagilarni. Mayli, xo'p, yaxshi yetib oling. Xayr. Xo'p, mayli, xo'p, sog' bo'ling. Kenaya? Ha? Tinchlikmi, Iradaxon? Azamat akam rozi bo'pti. Rostanmi? Hozir Qodir akam telefon qilib aytdilar. Zo'r ish bo'pti, tabriklayman. Rahmat. Ilohim baxtli bo'ling. Ilohim aytganingiz kelsin. Sizga qarab o'zim esimga tushib ketyapman. Rostanmi? Ha, akangiz menga sovchi qo'yganlarida shunaqa bo'luvdim. Xursandchiligimdan o'zimni qayerga sig'dirishni bilmay qolgandim. Yaxshi bo'pti. Endi bu yog'iga to'yga tayyorgarlik ekan-da. Assalomu alaykum. Yaxshi kelyapsizmi? Yaxshimisan? Ha, rahmat. Habiyat ichmi?
Atinch. Yuklarni chiqardilaringmi? Ha, ertalab chiqargandim. Ha, yaxshi. Kiyim ana olmay kirdim. Xo'p bo'ladi. Sana bitim muhim gap bor. Xo'p. Shokir Hamidovich, qanaqasidan bo'lsin? Nima, shu paytgacha qanaqa kofe ichishimni bilmaysizmi, Maftunaxon? Yo'q, men shunchaki so'radim-da, Shokir Hamidovich. Yo'q, men shunchaki mehmoningizga qanaqasidan bo'lsin degandim. Ha, mehmonimgami? Sizga qanaqasidan bo'lsin? Qora. Ha, qorasidan ikkita, tezroq. Xo'sh. Nima deyotgandingiz? Shokir Hamidovich, bilasizmi, sizni zavodingiz bilan bizni zavodimiz ish boshlasa juda ham yaxshi bo'lardi. Shunga sizni oldingizga keluvdim. Nima deysiz shunga? Bilasizmi, bizni kompaniya juda ham nufuzli, juda ham obro'li. Bilasiz, chet el bilan hamkorlik qilamiz. Angliya qolaversa yaqinda Germaniya bilan ham shartnoma tuzdik. O'zi kompaniyangizning nomi nima? Yo, bilasizmi Shokir Hamidovich, bizni kompaniyamizning nomi yo, o'zi bizniki kompaniya emas, oddiy kichkinagina zavod. Shu siz kichkinagina zavodimizga sizni kompaniyangiz mahsulotlari bilan ta'minlab tursangiz, agar shartnoma tuzsak juda ham yaxshi bo'lardi, nima deysiz? O'ylab ko'rish kerak. Yaxshi. Kompaniyangiz bilan shartnoma tuzib hamkorlik qilamiz. Xomiylarimizga aytamiz, ya'ni xodimlarimizga aytamiz, xodimlarimiz sizni zavodingiz bilan yaxshilab tanishib chiqib, keyin bir xulosaga keladi. Juda ham xursandman Shokir Hamidovich, siz bilan shartnoma tuzganimdan boshim ko'kka yetdi. Mayli Shokir Hamidovich, yaxshi qoling. Rahmat sizga. Mayli, mayli. Ha, mayli, mayli, yaxshi bo'ling. Maftunaxon, bizni kofe nima bo'ldi? Uzr, ajalim tushib qoldim. Mehmoningiz qani? Dada. Yo, o'tiring, o'tiring, o'tiring. Yo. O'tiring. Axir dada. O'tir. Xo'sh, Shokir Hamidovich. Davom eting. Nega jim bo'lib qoldingiz? Davom eting. Dada, men shunchaki hazillashgandim. Sizni kutib o'tirgandim o'zi. Keling, joyingizga o'tirib, mana qarang. Keling. Hali istagan joyimga o'tirib olib, xohlagan ishimni qilaman deb o'yladingmi? Meni kechiring, dada. Dada dema meni. Mani bunaqa surbet bo'lam yo'q. Bu gapni boshqa tilingga olma. Dada, chiqib yerdan. Dada, men shunchaki hazillashmoqchi edim. Bu yerda ikkinchi qadamingni ko'rmay, yo'qol. Axir men shunchaki yo'qol ko'zimdan. Qadam bosma betga ikkinchi. Ahror. Labi. Tez xonamga kir. Xo'p bo'ladi. To'g'ri qaror qildimmi, yo'qmi? Amaki? Ko'rdingmi uni? K-
Kimni? Anu yetimchani. Yo'q, ko'rmadim. Kesam kirishimga yalpayib o'tiribdi. Kim uni betga kirgizdi? Bilmadim, men ish bilan bo'lib ko'rmay qolgandirman. Biror narsa yirib ketgan bo'lsa kim javob beradi? Qayqa qaramasanlar o'zi. Meni kechiring amaki. Maftunaning uyida maraka bor ekan, shunga menga kela olmayman deb qo'ng'iroq qilganda. Sizga ish yodimdan ko'tarilibdi. Yana o'sha ahvol. Shuni aytdi o'zingdan chiqqan baloga qayqa borasan deb olgan. O'sha bola mashinaga keldi qaldamga. Tushunaymi? Hamma ahrani ket. Tayilla. Shu bolani umuman zavodga kirsitmasin. Tushunaymi? Yo'q, men tayillagandim, lekin qayerdan paydo bo'ldi tushunmayapman. Men bilmayman. Kerak bo'lsa uyga ham qorovul qo'ygin, soch qo'ygin. Kerak bo'lsa har bitta xonamga kamera qo'y. Tushunaymi? Xo'p, tushunarli. Bunaki umuman ko'zimga ko'rinmasin. Men ketaveraymi? Bar ketur. Ana, Jonibekni ham kuzatib bordim. Endi uyda opa singil mazza qilib o'tiramiz. Qayoqqa ketdilar? Ishga ish qidirib yuruvdilar. Ha. O'rtoqlari ish taklif qilishdi. Agar yoqib qolsa, ishlayman deyaptilar. Oyimning rasmlarini topib oldim. Ular juda ham sizga o'xshaydilar, ha? Ha. Voy. Siz qo'shiqchi bo'lganmisiz? Ha, bir paytlar aytib turardim. Voy. Hozirchi? Hozir ham aytasizmi? Yo'q. Hozir aytmayman. Umuman boshqacha bo'lgan ekansiz. Ha. Lekin zo'r qobiliyatingiz bor ekan-a? Biror tashvil aytib bermaysizmi? Mayli, biror kun aytarman. Unda Jasirjonga alay aytib berasiz, Xudo xolasa. Assalomu alaykum. Ey, o'g'lim, va alaykum assalom. Yaxshimisan, kiy o'tir. Yaxshimisan? Yaxshi, o'zingiz qalaysiz? Nima gap? Shu ertalab oldimga Qodir kelgandi. Nima deydi? Shu Irodaga uylanaman, qarorim qat'iy deydi. Shu masalada siz bilan gaplashgani keluvdim. Nima deysiz? O'zi nima deysan? Bilmasam. Menga gaplari balandparvozdek tuyulyapti. Sevaman, kuyaman deydimi? Uni baxtli qilaman deb jon jahdi bilan lafz qilyapti. O'zi lafzli yigitmi? Bilasanmi, o'g'lim? Men ko'rgan yigitlarning ichida eng mardi, labz halali shu yigit. Men unga ishonaman. Baribir buni o'ylab ko'rish kerak bo'lyapti. Menga uni shoshayotgani yoqmayapti. Ha, bu gapingda jon bor. Pullar jaraq jaraq. Ko'proq pul bo'ladi, yana ish bo'ladi. Hammasi joyida bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ldi. Esiga qo'yilgan lekin. Gap yo'q. Bo'p, ko'rishamiz. Ko'rishamiz. Mayli. Oy, iflos. Menga qara. O'zingizni bosib past ketdingmi? Sizga tushuntirib beraman. Hali pul uchun bolangni sotdingmi? Bolangizni oling dedi. Maraz. Ha, men marazman. Men shunaqa iflosman. Ha. O'z bolasini o'zi sotadigan. Nimani xohlasam shuni qilaman, chunki u meni bolam. Aslida siz topib kelgan pullar ham meniki.
Bir paytlar sizni otangiz meni xona vayron qilgan edi. Uyimni ham tortib olgan. Endi men undan o'chimni oldim. Borib o'sha otangizdan so'rang. Hey. Hey, nima bo'lgan taqdirda ham bolada nima gunoh? Axir seni bolang-ku. Ha, bola meniki. Istasam uni o'g'irlayman. Istasam sotaman. Siz ishingiz bo'lmasin. Shunaqami? Unda bilib qo'y. Bolangni o'g'irlab sotdingmi? Qaytib ko'rmaysan. Bola endi meniki. Chunki bolangni o'z qo'llaring bilan menga sotib bo'lding. U pullar esa bolani bosh ko'zdan senga sadaqa. Tushundingmi? Endi yo'qol ko'zimdan. Qayt ko'zimga ko'rinma. Maras. Shunchalik ham past ketasanmi? Qimirlamang, oyi. Xo'p. Oyi? Ha. Dadam ham rassom bo'lganmilar? Yo'q. Unda kim bo'lganlar? 18 ga kirsang aytaman degandingiz. Men esa 19 ga kirdim. Endi aytasizmi? Tadbirkor. A? Shokir Hamidovich. Hozir katta tadbirkor. Ular hozir qayerdalar? Shaharda bo'lsa kerak. Ko'rmaganimga ham ancha yillar bo'ldi. Oyi, sizdan bir narsa iltimos qilmoqchi edim. So'rayver. Men dadamni izlab ko'rsam maylimi? Mayli. O'g'lim, faqat sendan bitta iltimosim bor. Otangni topsang, undan hech narsa so'ramaslikka, hech narsa talab qilmaslikka va'da ber. Va'da berasanmi? Nega? Sababini so'rama. Sababini keyin bilib olasan. Assalomu alaykum, ayjon. Alaykum assalom. Kel. Dadangni qidirib kelyapsanmi? Topdim. Yo'q. Oyi, oyi, sizga nima bo'ldi? Oyi. Yo'q, hammasi yaxshi. Yaxshimisiz? Yaxshi. O'g'lim, gaplarim esingda. Qaysi gaplaringiz? Otangni topsang, undan hech narsa talab qilmaysan degandim. Shu gaplarim esingdami? Ha, esimda. Lekin oyi, ular tufayli biz shunchalik qiynaldik. Siz kasal bo'ldingiz. Men ulardan hech bo'lmasa sizni davolash uchun yordam so'ramoqchiman. Yo'q, yo'q, o'g'lim. Kerakmas. Men yaxshiman.
Oyo. Xudo xohlasa tuzalib ketaman. Otangdan hech narsa so'rama. Unga og'irligin tushmasin. Lekin nimaga oyo? Axir otam-ku. Bilasiz, otasiz katta bo'ldim. Ko'chada do'stlarim meni otam unday, meni otam bunday, meni otam bugun bu narsani olib keldi, meni otam bu narsani olib keldi deganda ularni oldida o'tirish qanchalik qiyinligini bilsaydingiz, oyi. Oyi, yana siz uni oldiga borma. Hech narsa talab qilma deysiz, oyi. Nima uchun? Nima uchun? Chunki u seni tug'ilishini istamagan. U seni borligini ham bilmaydi. Faqat men xohlaganim uchun dunyoga kelgansan bo'lam. Shuning uchun unga og'irligim tushmasin, o'g'lim. Tug'ilganingga pushaymon bo'lmasin deyman, o'g'lim. O'g'lim, undan hech narsa so'ramaysan, ha? Undan o'chin olmaysan. Menga va'da berasanmi? Va'da berasanmi? Va'da berasan, o'g'lim. Xo'p. Va'da beraman. Va'da beraman, oyim. Va'da beraman. Oye,